Ramzan TV dahshat deb obunachilar uchun mana 1.5 yil munosabati bilan katta aksiya 30% boshladik. Agarda sizlarga mana shunaqa islomiy sovg'alar kerak bo'lsa, O'zbekiston Qoraqalpog'iston Respublikasi aro dastavka bepul to'lovni chet elda bo'lsa-da kart orqali amalga oshirish imkoniyati bor. Mana ustozimiz Qorakamiz bir sayohatga chiqqan odamlar haqidagi bir mana hozir eshitdik. Shuni aytganlarida mana xayolimga ham bir rivoyat keldi. 3-4 ta ulfatlar to'planib sayohatga chiqishib, ozgina ov uyushtirishib, bir kiyik ovlashibdi. Kiyik ovlasa hammalari xursand bo'lib boshqa qilishib, haligi chiq deydimi? Endi tog'da sharoitda qana pishiriladi endi. Tayga olov yoqib, o't yoqib. Chiq deydimi endi yo yog'och deydimi shu narsada aylantirib pishirib o'tirsa hammalari xursandmishu. Bitta do'stlari xafa bo'lib yig'lar ekanlar qarang. Haligi pishayotgan go'shtga qarab turib yig'lar ekanlar. Hayron bo'lib qolgan do'stlar, iya. Ovimiz baroridan kelgan bo'lsa, rizqimiz oldimizda pishayotgan bo'lsa, biz hammamiz xursandmiz, sen nimaga xafasan? Shunda haligi do'stlar aytdiki, mana u o'tda yonayotgan go'shtga qarab ichimdan yig'i kelyapti demishlar. Nimaga sababini ayt? Sababi shuki, oxirat esimga tushib ketdi degan ekanlar. Oxiratdagi jahannam esimga tushib ketdi. Bizku bu bechora kiyikni bo'g'izlab joni chiqqandan keyin olovga tiqdik. Ertaga Alloh taolo bandalarini agar gunoh qilsa, namoz o'qishmasa, Allohning huzuriga qop-qora qalb bilan borsa, bezikr, betaqvo Alloh ularni jonini olib tiqmaydi do'zaxga. Shu turishcha tiqadi. Joni bilan tiriklayin tiqadi. Shunga men yig'layapman degan ekanlar qani. Pishirgan go'shga qarab o'shinga yig'lab Alloh taolo Qur'oni Karimda a'ud billahi minash shaytonir rojim. Nahnu ja'alnaha tazkiratan va mata'an lil muqvin. Men olovni, olov daraxtini yaratdim deydi Alloh taolo. Qaranglar bu daraxtni qaranglar. Ham namlik, ham olov bitta joyga jamlab qo'yganman. Va bu olovni men oxiratga eslatma va o'sha sayyohlar u yoq bu yoqqa chiqsa foydalanishga foydalanish uchun bir mato foydalanadigan narsa qilib qo'ydim deydi. Olovni Alloh taolo sizga menga berganiga ikkita sabab bu oyatda bayon qilinyapti. Birinchisi shu uyimizda, ro'zg'onimizda yo sayohatga chiqqan odam isinadi, vahshiy hayvonlardan o'zini himoya qiladi mana shu olov bilan. Muqvin deb shu sayohatga chiqqan odamni aytar ekan. Safarga chiqqan odam. Umuman bandalarga manfaati bor olov. Mana hozir ovqatlarimiz ham, choylarimiz ham olov deb ishdi, boshqa bo'ldi. Lekin birinchi sabab tazkiroh, ya'ni oxirat oloviga eslatma uchun yaratdim deydi. Haligi sayohatga chiqqan 2-3 ta o'rtoqlardan biri shu oyatga amal qildida. Yonib turgan, pishib turgan go'shga qarab oxiratni yo'yoqqa esladi, jahannamni esladi. Shunaqa qalbda Allohdan qo'rqinch bo'lsa, ko'ziga yosh kelaverar ekan, jahannamni, oxiratni o'ylab yig'laverar ekan. Yana bir ulug' zot ko'p yig'lar ekanlar. O'zlari olim, fuzaloq, qancha shogirdlar chiqargan ismlari ham kelgan edi, sal yodimizdan ko'tarildi. Juda ham katta olim, ko'p shogirdlarni chiqargan, dinga, islomga ko'p xizmat qilgan, lekin hech kulmas ekanlar, yig'laverar ekanlar. Kechalari uyqulari qochib yig'lab o'tirar ekanlar. Ayollari hayron. Nima bo'lyapti sizga? Nima dardingiz bor? Bir tabib oqtaraylikmi sizga, bir doktorga ko'rsataylikmi? Bu ketishda, bu holingizda
ancha siz o'yingizni oldirib qo'yasiz. Ozib ketyapsiz. Har kuni yig'laysiz. Kechalari turib olib yig'laysiz. Xudodan qo'rqyapman. Shuncha dinga, islomga xizmat qilgansiz u. Shuncha shogird chiqargansiz u. Shuncha xizmatingiz bor, kitoblar yozgansiz u. Alloh taolo Estağfirullah billahi ve in minkum illa varidha kana ala rabbika hatman maqziya. Bandalarim biror tengiz yo'q, illo magaram hammangiz jahannamga kiruvchisiz deganda olimni istisno qilmadi dedi Alloh. Hatto payg'ambarni ham istisno qilmadi. Avliyolarni ham istisno qilmadi. Yo'q, avliyo kirmaydi. Yo bir shahid kirmaydimi? Va in minkum. Arab tilida bir qoida bor. Boshida nafiy kelib turibki, istisno qilsa, u hasr, ya'ni hamma degan shu jami degan ma'noni ifodalayotganda, va in minkum illa variduha. Sizlardan birortangiz yo'q, illo jahannamga birinchi kiriguvchisiz. Kana ala robbika hatman maqziya. Bu narsa Parvardigoringa qat'iy vojib qilingan hukm. Hali aytamiz-ku, qaror qat'iy, shikoyatga o'rin yo'q, bo'ldi, o'zgarmaydi. Bu narsa o'zgarmaydi. Hammamizni Alloh taolo birinchi jahannamga to'playdi qarang. Jahannamdagi joyimiz ko'rsatadi. Shu yerda olim bo'lsa, fozil bo'lsa, kitob yozgan bo'lsa, dinga xizmat qilgan bo'lsa deb Alloh istisno qilmadi, shunga yig'layman dedik. Yaxshi ham keyingi oyat bor, Alloh nozil qilgan. Summa nunajjil ladina taqaw va nazaru dhalimin fi hajithiyya. Hammani jahannamga to'plab, hammani do'zaxga, do'zaxdagi joyini ko'rsatganimdan keyin so'ngra men taqvo qilgan bandalarni u joydan najot berib olib chiqib ketaman deyapman. Taqvodorlar ertadan qutulib qoladi. Va nazaru dhalimin fi hajithiyya. Va o'zlariga zulm qilgan, namozni tarif qilib, Allohga noshukurlik qilib, xudo harom qilgan narsalarni ichib, birovga tuhmat qilib, o'ziga zulm qilgan bandalarni men u joyda tiz cho'kkan hollarida qoldiraman deydi. Azizlar, o'zimizga rahmimiz kelsin, hammamizga. Birinchi o'zimizga rahmimiz kelsin. O'zimizga o'zimiz zulm qilib qo'ymaylik azizlar. Hani ko'z ochiq bo'lsa ko'rar ekanda, bu yerda aqiqa bo'lyapti. Ma'ruza bo'lyapti. Qozon boshida ikkita uchta sigaret tutatib yuribdi. Ko'zim tushib qoldi, endi nima qilay endi? Dardimni kimga aytay? Aqiqada o'tiribmiz. Ma'ruza bo'lyapti, qarang. Xudo insof bersin azizlar hammamizga, qo'yinglar. Ichkilik degan narsa, chekkilik degan narsa hech qachon bandaga, mu'minga foyda keltirgan emas. Har bitta gunoh bandani o'ziga o'zi zulm. Zulm deganda qachon birovni molini yeyish, yo qo'shnisiga, yo qarindoshiga birovdan qarz olib bermaslik, yo nohaq urushlik, u qilishlik, bu qilishlik emas zulm degan. Banda birinchi o'rinda o'zini Allohga ibodat qilmasa o'ziga o'zi zulm qiladi. Inna shirka la zulmun azim dillar Luqman alayhissalom. Oy bolam, o'g'illariga nasihat qilyapti. Xudoga mushrik bo'lmagin. Shirk Allohga ishonmaslik, inonmaslik yoki bir Allohga biron narsani sherik qilishning eng buyuk, eng katta zulm shu deydi. Bandani o'zi o'zi zulm. Eng katta zulmlardan biri bu benamozlik aytdi. Mana shu kiyim bomdod o'qimay kelganlar bor, o'tiribdi ichingizda. Bomdod o'qimay kelganlar bor. Peshin o'qish rejasida yo'qlar bor, jumaga chiqmayotganlar bor. Kechasi xuton o'qimaganlar bor. Va nazaru dhalimin fi hajifiyya. Men zolimlarni jahannamda tiz cho'kkan, qarang qana hol holat. Dod faryod qilib, tiz cho'kkan holatda qoladi o'shdir. Taqvodorlarni olib ketaman deb najot ber. Demak, bugun sigaret chekkan, aroq ichgan, xudo saqlasin, namoz o'qimagan, birovga tuhmat qilgan, nomahram ayolga
göz tikken bunların hepsi benden de uzayı uzayı zulüm emez mi azla? Zalim bu kalamız. Bir namaz adam zalim, uzayı uzayı zalim. Uzayı rahmi kime yaptı? Cehennemde uzayı rubara koyuluyor. Amellerde kılı yaptı. Ahiret köp esleylik azlar, ölümde köp esleylik. Ahirette uyu, ahirette sanası, cehennemde uyu, Allah'ın huzurunda hesap kitap ki turuşumuz. Bana şu nasıl biz kutkaradı bugün, günahlardan değilsin ki sebepçi olan. Hazreti Umar radıyallahu anh'u bir cahide turuyen ediler. Etraflarda dostları, şeriklere. Osmon bulutli bo'lib, momaqoldiroq chaqib qoldi, gumburladib, qasilladib. Shunda Hazrat Umar yig'lagan ekanlar qarang. Ulug'lar yig'i bilan o'tganda, yig'i shuni yaxshi bilaylik ayollar. Kulib Xudoni rahmatiga, Xudoni fazliga erisha olmaymiz, kulib. Faqat yig'i bilan ayollar. Bitta joyda aytsam, men yig'lab o'tamiz, men Xudo uchun yig'lash odamni hech qachon qaytanga sog'ligiga sog'lik qo'shadi. Xudo uchun yig'lash, dunyo uchun yig'lash to'g'ri odamni qaratib yuboradi. G'am, dunyoni g'ami, dunyoni tashvishi odamni qaratib umrini qisqartirib, bunday majoziy ma'noda depressiyaga tushirib xarob qiladi. Lekin oxirat uchun yig'lash odamni yoshartiradi. Qalbingizni yoshartiradi. Ahiret üçün yığılış bu bendenin sağlığı kereyi bize sağlık koşar. Fel yavhaku qalilen vel yabhu kethira. Köp yığılıp az külilendiler Allah. Ha, dedi parvada gel anam ayet. Hazreti Umar'ım köp yığılıp yanakenler bulut asmanını kapılıp mama kaldırak çap kasalar yığılıptılar. Şeriler hayran bulup Hazreti Umar'ım yığılıyorsunuz. Xudoning rahmatiga alomat u. Nima qoldiroq chaqqani hozir yomg'ir yog'adi degani. Bu Xudoning rahmatiku. Nima yig'laysiz deganlarida aytilgan Hazrat Umar radhiyallohu anhu Allohning rahmatini ovozi shuna bo'lsa dedilar. Ertaga g'azabini ovozi qanaqa bo'larkin jahannamda? Jahannamda hayqirig'i qanaqa bo'larkin dedilar. Bütün mahlukatlar mahşergahda toplanan vaxtda hesab kitab başlanırken Allah Ta'ala cehennemde abgeliylerdi, buyuradı. Euzubillahimineşşeytanirracim ve ciye yevme izin bi cehennem yevme izin yetezekkerul insanu ve enne lehu zikra deyipti Allah Ta'ala Fecr Suresi. Cehennem abgelilendi. 70 min teferişte cügenlep abgelerken cehennem mahşergohga kelishiga qanchadir ming yil masofa qolganda hali cehennem kelishdan oldin cehennemda hayqirig'i eshitiladigan qarang. Sami'u laha shahiqan wa hiya tafur keladi oyatda Tabaraka surasi. Eshitdilar cehennemda hayqirig'ini wa hiya tafur. Tafur degani hali favvoradan endi xuddi hali favvora fantomlar nima deydi? Shorillab turadi-yu xuddi jahannam ham favvoraga o'xshab, vulqonga o'xshab. Qani Alloh o'sha seni yo'q degan man bandani ko'rsat. Senga shirk keltirgan bandani ko'rsat, Parvardigor. Qani benamoz qani, katta ketgan qani? Qani o'sha ota-onasiga oq bo'lgan? Qani o'sha oxiratga iymon keltirmagan? Takadu tamayyazu minal g'ayz. G'azab bilan keladi deydi qani jahannam. G'azabdan sochilib ketaydi deyapti qarang. Parcha-parcha bo'lib ketdi shunaqa g'azab kelishidan oldin jahannamda hayqirig'i eshitiladi. Ana o'sha yerda Allohga iymon keltirmagan, Xudoga ibodat qilmagan ichib, chekib nima qilsa qilib o'zini nafsini pokiza saqlamay, sog'lom qalb bilan oxiratga bora olmagan odam ana o'sha paytda ayağı işlemeyi yerine yüz düben yıkılardı. Cehennemde hayqırganı ozu bilen, eşsiz bilen. Hazreti Umar şuna et yaptılar. Bu mama kaldırağı da avazı şuna bizi korkunç kalbimizi korkunç salı yaptı. Yer dirillet uğradı kereyi bozu. Bizde yani hemce çakı olmayı dedi mama kaldırağı bilmiyemiz.
bir xil o'sha yerda nuqtalari bor. Juda ham bir vahimali bo'lar ekan bu narsa. Jahannamda ovozi qana bo'lar ekan dilar ajdan. Xudodan qo'rqaylik ajdan, oxiratda o'ylaylik, ko'p o'ylaylik. Tashlash kerak bu sigaret degan narsani, ichkilik degan narsani tashlashlik kerak. To'plangan joyimizda xiring-xiring masxara ovozi bo'lyapti. Oxiratda zikri ya bir yaxshi amalda bir maslahati amrul ma'ruf ya bir güzel iş qilinmasa u toplanış u jamlanishdan foyda yo'q degan Alloh taolo oyatda. To'plandik xiring-xiring asgavozlik, uni g'ibat, buni g'ibat foyda yo'q, faqat zararimizga unaqa yig'indi. Hamma narsani hamma joyini o'zidan kelib chiqib gapiryapmiz-da. Hamma joyda o'zidan kelib chiqib gapiryapmiz. Ayni Xudodan qo'rqaylik, oxiratda o'ylaylik. Qabrda o'ylang. Oxiratga bir borib turing, bir ziyorat qilib turing, qabristonga borib turing. Boradigan joyimiz shu mutu qoblamavtikum dedilar. O'lishingizdan oldin bir o'lib ko'ring dedilar aslida. Qarang, bu gap ham tushunga onamga juda ham katta narsa. O'lishingizdan oldin bir o'lib ko'ring dedilar. Ölüp görün ki kaysa amaliz var, kaysa amaliz sizge bir yanınızda tur bir eladı. Münker ve nekirde uttasda siz bilen bana münker nümanı uttasda bir kokmayın, seddemen, hatırlayacağım bugün. Dım diye delle verip tur ediyen amellerimiz var. Azrail aleyhisselam canımızı alıyken de bu menere ayamı kıyan, beni saklayan, canını sekere kıynemeyi ayın dip şefaat qilib turadigan dadil bir amalimiz bor. Mana ertaga qiyomatda tortilishingizdan oldin amallaringiz tortilishidan oldin bugun torting o'zingizni. Amallaringizni torting. Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Bunaqa hadislar ko'p. Qiyomatda hisob kitob qilinishingizdan oldin bugun o'zingizni hisob kitob qiling. O'limingizdan oldin o'lib oling. Bu dunyoda o'zini hisob kitob tergab o'zini koyib ayiblarni ustida ishlab o'zini hisob kitob qilgan odamni oxiratda hisob kitobi yengil bo'ladi. Shundan boradigan joy emas ajdar qabr. Shundan nima bo'lsa bo'ldi mayli deb boradigan joy emas. Imtihon etdi, yiqilsangiz bitta o'sha imtihonning natijasi o'sha keyingi yilga topshiradigan bu dunyoning imtihonlariga o'xshamaydi. Ben bu tergeli kök gelip dünyanın halatı bahsettim. Sen uzumuzda kirlilik ayda. Kuşumuzu yanıydık. Beş vakit namaz. Umman kaza bulup kalmasın ayda. Günahlardan tiyliydik. Bana kış bekarçılık geliyip durur da bana. Dekalar indi. Hem mesela iki ay, üç ayla bekarçı buladı indi. Açıkın etken de. Şu bulan indi işi o fevralda ahırdan başladı. Başladı. Kertabazlığı başladı. Nardavozlik boshlanadi, ha, qish bekorchilik. Somonlarimiz to'ladi. G'iybat, xiring-xiring qayoqdagi bir huda behuda ishlar. Qumor eng avjga chiqadigan mash qishdi kunlari. Hamma bekorchi tun uzun, tunda uzunligini boshqa narsaga sarflash kerak. Kitob o'qishga sarflashlik kerak. Farzandlarni tarbiyasiga sarflash kerak. Mana ichimizda mana bitta oddiy savol. Qaysi birimiz har kuni kechpayt bolalarimizni to'plab, birorta sirat kitobmi, hadis kitobmi? Qaysi birimiz bolalarimizga o'qib beryapmiz payg'ambarlar tarixini? Mana nechida qorong'i tushyapti? 6 da qorong'i tushyapti. 10 yarimda uxlasak ham, bemalol bomdodgacha 4 da turib olamiz aka. 10 yarimda uxlagan odamman. O'n yarimgacha nima qilyapmiz? Kunduzi mayli molimiz bor, qo'yimiz bor, uyimiz, chekimiz, ro'zg'orimiz bor, tashvish boshqa. Bolalaringizga kech payt to'plab birorta kitob o'qib beryapsizmi? Mana bugun ertalab internetga bir ma'ruza qo'ydim. Shamoil Muhammadiy degan kitob bor. Imom Tirmiziy bobomizni yozgan kitoblari o'zbek tiliga tarjima qilingan. Mana bugün ertalab qo'ydik shu ma'ruza. Bu ma'ruza shunaqaki, qaysi bir xonadonda mana shu Shamoil Muhammadiyga bo'lsa,
şuna tarif berilgan ekan-da bu kitobga. Ba misoli ma'naviy ma'noda ana shu xonadonda go'yo Rasululloh bordek. Qaysi bir xonadonda shamoil bo'ladigan bo'lsa, ana shu xonadonda go'yoki payg'ambarimiz alayhissalotu vasallam ma'naviy ma'noda bordek. Bir inson shu kitobni o'qib chiqib bir gap gapirib beruvdi, shundan ta'sirlanib bir joyda gapiruvdi, qo'ydik ma'noda. Shuni shu kitobni olib kelaylik, olib kelib sotuvlarda bor. Shu kitobmi, boshqa siyrat kitobmi? Kech payli yarim soat, bir soat bolalarimizga o'qib beraylik. Xafa bo'lmanglar, bizning kelinlarimiz, qizlarimiz, bolalarimiz serialdan bo'shagan yo'q hozir. Televizor, serial, turk seriali, karistiki va hokazo va hokazo. Nima qilishimiz kerak? Shularni tungi vaqtlarini foydali, manfaatli o'tkazishimiz kerak. Olib kelib shu shamoilmi, boshqami, qish bekorchilik, tun uzun. Rasululloh aytganlar: "Ash-shita u g'animatul mu'mini." Qish bu mu'minni o'ljasi. Tunlari uzun, namoz o'qiydi, kunlari qisqa, ro'za tutadi deganlar. Farishtalar xursand bo'lar ekan qish kelsa. Mu'minning amali ko'payadi deb qani. Qishni yaxshi ko'rar ekan farishtalar. Foydalanib qolaylik aytdim. Tunlari tahajjud o'qib ko'proq ibodat qilib, mana tuni uzun. Hozir aytganimizdek, dasturxon davrasida taomdan keyin, boshqadan keyin birorta kitob o'qib berib, nevaralaringizga o'qib beringda, shunaqa qulog'iga kiradi azizlar. Ular hozir rosa oladigan, rosa sizdan hamma narsani kompyuter kallasi hozir. O'qib berganingiz nima qilib qoladi hozir? Yodda saqlab qoladi. Shu juda ham go'zal amal. Shuni bir odatimizga kiritishimiz kerak. Kech payt siz ota bo'lib, bobo bo'lib, buvi bo'lib nevaralaringizga o'qib bering. Bir dasturxon ustiga hammasini jamlab turib, farzandlarimiz hozir aytganimizdek, oxirat o'yi bilan, oxirat sanosi, oxirat nima deydi? Iymoni bilan katta bo'lsin. Bir gapni aytamiz, shu bilan inshaalloh farzandimizni yakunlaymiz. Shu oxirat o'yi, oxiratni ko'p eslash haqida 3ta sura deganlar, payg'ambar alayhisolatu vasallam meni sochimni oqartirdi deganlar. Shulardan biri Fussilat surasi. Fussilat surasida bir oyat bor, qarang. Astag'izu billah hatta idza ma ja'uha shahida alayhim sam'uhum va absaruhum va juluduhum bima kanu ya'malun. Bandalar oxiratga kelganda ularda og'zi gapirmaydi, deyapti Alloh taolo. Ularni quloqlari nima eshitgan? G'iybat eshitganmi? Askiya eshitganmi? Yo Allohning kalomini eshitganmi? Yaxshi narsa eshitganmi? Shahida alayhim sam'uhum. Ularga guvohlik beradi quloqlari. Va absaruhum ko'zlari, ko'zi gapiradi. Nimaga qaragan, nimaga qaramagan? Qur'onga qaraganmi yo'q? Absaruhum va juluduhum terilari qaray. Alloh bu terini gapirtirib qo'yarkan qiyomatda. Nima qilgan? Shu terisida qo'lida papiros tutganmi? Aroq ichganmi? Nima qilgan? Nomahramni ushlaganmi? Zino qilganmi? Nima amal qilgan bo'lsa o'zini a'zolarini qarang, o'zini terisini gapirtirib qo'yaman deydi. Qolu li juludihim lima shahidtum alayna. Aytdilar terilarga qarab, nimaga bizni zararimizga guvohlik beryapsan? Nimaga meni qarshimga gapiryapsan? Sen o'zimiz manikisan-u degan qani. Qolu li juludihim lima shahidtum alayna qolu antaqanallohu allazi antaqa kulla shay'in. Terilar aytarlar, aytarganki, har bitta narsani gapirtirib qo'ygan zot menga ham til berib gapir desa men nima qilay degan teri qani. وما كنتم تستطيعون ان يشهد عليكم كلكنگ oyat nima qilsangiz ham bandalardan bekinib qildingiz, sigaret chekayotgan ham u pardani orqasiga o'tib chekayapti, mana zino qilayotgan ham bir chekkaga borib hech kimga ko'rsatmay boshqa qilib qumaronayotgan ham nima qilsa ham banda o'zini yashirib qiladi, lekin quloqlaringiz, ko'zlaringiz, terilaringizdan yashirinishni iloji yo'qdi. Men o'shaning uchun ularni o'zlariga guvoh qilib qo'yaman qiyomatda o'zlariga zararingizga deydi. Azizlar, qiyomatda
kulağı, közü, terisi onun karşısına yuvahlık verip duruyor. Ben de neden bu melek ejder. Bu da sizin beni şu yaptı köp etmen dozakta yanlış üçün yaratmayın ejder. Biz mumun, biz kalbimizde imanımız var. Şu imanımız bilen imanımızda tıkazasıya göre yaşayabilirik inşallah. Yaxşı bo'ladi. Ulamolarda yaxşı görüp, aytganini qilib, ulug'lardan dua olib, beş vaqt namozni o'qib, harom ishlardan tiyilib, güzel yo'llarda yuraveraylik, ajdar yaxşı bo'ladi. Xudo o'zi iymon lazzatini ham berib qo'yadi. İki dunyoyingizni Alloh saodatli qiladi. O'tganlaringizga Alloh savobu ajrlar jo'natadi har bitta qiyin amalingizdan. Allah Teala hammamızdan razı olsun. Bu joyda aytilgan masala masailler hammamızga manfaatli, foydalik bo'lishini Allah Teala o'zi nasib etsin, aylasin. Shu joyga kelarkan biz, ketarkan biz iymonlarimizga iymon, amallarimizga amal, taqvolarimizga taqvo qo'shilib kelganimiz quruq non choy ichmas, bir narsa ko'tarib bu joydan ma'naviy ozuqa olib qaytishimiz Alloh hammamızga nasib etsin, aylasin. Bi fazli subhana robbika robbil izzati. عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.